Aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Hoş geldiniz Gülsara Kızı Meslatları kanalına. Bugün sizlere lamonga priprava tayyorlashni ko'rsatib bermoqchiman, boshqa turini. Soladiganlarimiz birinchi yarim litr yog', yarim litr yog'dan keyin piyoz 1 kilogram, keyin sabzi 1 kilogram, hammasi kubik qilib to'g'ralgan bular. Keyin qizil bulg'or qalampiri 5 kilogram, bu ham birga bir to'g'ralgan. Keyin janduq bitta katta bog' va seldiri ikkita kichkina bog'. Undan keyin qiladigan ishimiz pomidor solamiz 3 kilogram misirpkadan chiqazilgan. Ketma-ket keyin chesnok bilan tuzni tabga qarab solamiz. Chesnokni xohlasangiz bir bosh soling, xohlasangiz ikki bosh soling. Uni anaqasi yo'q, nima deydi? Unchalik nimasi yo'q. Sovurasizlar. Olasiz bir bosh xohlaysiz. Men bu yerda 2 bosh tayyorlab qo'ydim. Tuz 4 qoshiq katta qoshiqda tayyorladim. Oldi 3 qoshig'ini solaman. Agar kam bo'lsa yana 1 qoshig'ini solaveraman. Mashalloh. Mana bismillohir rohmonir rohim. Hozir o'choqqa olov yoqdim. Qora qozonimga inshaalloh birinchi yog'i solamiz. Bismillohir rohmonir rohim. Mana olov yoqvardim. Bismillohir rohmonir rohim. Soldim. Hozir endi bu qizisin. Yog' qizisi, keyin piyoz solamiz. Yog' qizidi, yog'ga endi 1 kilo piyozni solamiz. Mayda kubik qilib to'g'ralgan. Endi buni qovuramiz. Bismillahir rahmonir rahim. Allohim o'zingizga to'g'ri yo'l ko'rsatgin, doim hidoyat yo'liga boshlagin. Bir pas qovuramizda piyozni, keyin sabzini solamiz, sabzini qovuramiz. Mana piyozimiz qovurildi, qizartirmadim. Hozir endi sabzini solamiz. 1 kilogram birga bir qilib kubik qilib to'g'ralgan sabzini solamiz. Mashallah. Endi qovuramiz. Yana qovurib yuboramiz 5-10 minut sabzi bilan piyozni yana. Mana piyoz bilan sabzimiz qovurildi. Yaxshigina 5 minut piyozni qovurdim. Qizib turgan yoqqa solib 10 minutdan oshiqroq sabzini qovurdim. Endi qizil bulg'or qalampirini solamiz 5 kilogram. Buni aralashtiramizda hozir 5 minut qovuramiz. Bo'ldi, keyin pomidorni solamiz, misirpkadan chiqazilgan. 5 minut, 7 minut qovurildi mana bulg'or qalampir. Qarang, yog'lari bir-biriga o'tdi. Endi pomidorni solamiz. Misirpkadan chiqazilgan 3 kilogram. Mana endi yog'i chiqqunicha buni qaynatamiz. Mana qozqonga suv soldim, qaranglar mana. Mana shu yergacha quydim. To'laroq bo'laman. Mamanın kası geç. Kuydum su. Soğuk su kuydum değil bana. Şimdi kaskanı kuydum. Arkası ağdar hemen. Ağdar hemen değil. Benim hemen yakıp tez kersini kılıp bankalarını taklap çıkama. Sterilizatse gel. Benim. Mashaq qilib qo'yib chiqaman. Qopqog'ini yopib qo'yaman. Sterilizatsiya bo'ladi. Qaynab chiqqandan keyin bir 10-15 minut sterilizatsiyada turadi. Keyin olib, qopqoqlarni ham sterilizatsiya qilib, ustiga to'nkaraman. Mana 7 ta bonkani to'nkarib, qozqonga qo'ydim. Tegidagi suvi sovuq suv, baland olov qilib qo'ydim hozir. Qaynab chiqqunicha, qaynab chiqqandan keyin o'rta olov qilib qo'yamiz. Mana qopqog'ini yopib qo'yaman. Sterilizatsiya bo'lib turadi. Mana tovoqqa sovuq suv quydim-da, krishkani mana mamnun qilib solaman mana.
Keyin buni gazga qo'yaman. Qaynab chiqqandan keyin 10 minut, 5 minut qaynaydi olaman. Ne to'nkarib qo'yib olman. Qaraylik, kirishgan. Mana bunday qo'ysangiz, suv, oq pufech, anu nimalari bor, xlor, klorlari. O'shlari ichi bo'lib qoladi. Shuning uchun to'nkarib qo'yaman kirishgan mana. Mana. Hozir qaynatishga qo'yaman gazga. Qaynab chiqqandan keyin shu 10 minut, 5 minut mi qaynaydi? Bo'ldi, o'chiraman, olaman. Bankalarni sterilizatsiya to'g'irlab, bankalarni ustiga yopaman. Issiq turadi. Mana krishkani gazga qo'ydim. Bankalarni sterilizatsiya qo'ydim. Endi hozir bular bir qaynab chiqsin, tayyor bo'lsin. Yo'da pripravamiz ham tayyor bo'ladi. Mana qaranglar, qizil balgari soldim mana. Keyin pomidor solib ketma-ket. Hozir mundaqa piyoz soldim, qovurdim 5 minut. Keyin qizil sabzi soldim, qovurdim 10 minut, 15 minut. Ketidan qizil bulg'or qalampirini soldim. Qovurdim maksimum 10 minut. Nega deylar, mana mam ezilib ketmasin deyapman. Mana shunaqa bo'lib tursin deyapman. Ketidan pomidorni soldim. Mana qaranglar, endi pomidor sol mana. Yog'lari ustiga chiqishni boshlaydi, ko'ryapsizlar mana. Yog'lari ustiga chiqyapti. Endi nima qilamiz? Hozir mana yog'lari ustiga chiqdi. Bu tayyor bo'yapti degani. Endi qaranglar, seldir bilan mana jandur solaman. Seldir bilan jandur soldim. Qaranglar, ko'p qovurmaymiz. Ha deb qovurib aralashtiravermaymiz. Hidini qaranglar. Mana. Ha buni yaxshi aralashtiraman 5 minut turgandan keyin piyoz bilan piyoz dema uzr kechirasiz. Chesnok bilan tuzni solaman. Nega? Kech sovamiz ularni. Chesnok sal hidi ostri bo'lib qoladi, kuchliroq bo'ladi, kamroq qovurilsa. Keyin tuzni qarab solamiz, chunki pomidorlar qaynaydi, kamayadi. Mana nimalarni ham suvi chiqib qaynagandan keyin kamayadi. Shuning uchun tuzni oxiroqda solamiz, 5 minut qolganda. Mana hozir solishni boshlayman. 5 minutdan keyin tuz bilan chesnokni solaman. Azlarim, qora qozonim bo'yicha rosa ko'p menga har xil gaplar kelyapti. Rahmat e'tiboringiz uchun. Endi mana shu qora qozon nega buni tozalamasligimni tushuntiraman. Bu alyuminiy qozon. Shuning uchun buni hozir qirtishlab yuvishni boshlasam, mana shu pishirayotgan narsam hammasi akisleniyada qoladi. Shungagina bo'lay tozalamayman. Qo'ygan qozonlarimni ko'rib turibsizlar, o'zi oppoq toza agar ko'rayotgan bo'lsanglar, lekin bu o'choq qozonimni hech qachon men qirtishlamayman, kuydirmayman. Mana mana shundoqlicha turadi, faqat har safar tozalab, gellab yuvib tozalaymanda gubkalar bilan. Shu qozonda pishiraman, chunki unaqa qozon ham qilib ko'rdim men. Tegidan shunda oq bo'lib tuzga o'xshagan har xil mana ximikatlari chiqib, keyin safar pishirganingizda hid beradi. Shuning uchun ham qozonni yuvmayman. Boshqa unaqa savollar bermanglar. Nega qozoningiz qora, qo'ynimiz aynayapti deb. Mana shuning uchun tozalamayman bu qozonni. Bu o'choq qozonim. O'zi shunday ham o'choqda tez qozonlar yemiriladi. Mana qaranglar qanaqa qaynayapti. Savolingizga javob. Mayli, har xil odam bo'lar, har xil savol berar, bir yoqdan to'g'ri so'rashyapti. Keyin mani kanalim maslahat kanali bilsanglar. Sal bir ikkita gaplarni gapirgandi va unaqa bunaqa demanglar, bilganimni o'rgataman. Birovga balki kerakdir, birovga kerak emasdir. Keragini olinglar, kerak emasini olmanglar. Iltimos. Mana qaranglar qanaqa qaynayapti, parlarchi. Mana kamayapti-da, mana parlamayapti-yu, suvi kamayapti. Hozir endi suv kamay, agar tuzni vaqtli solib qo'ysanglar sho'r bo'lib qoladi. Mana endi mana qaranglar qaynash, endi tuzni solaman chesnok bilan. Chunki mana yog'lari o'zi chiqib ketdi ustiga. Chesnok solamiz. Qaranglar qanaqa chiroyli narsa chiqyapti. Albatta tayyorlab ko'ring. Buni men tayyorlaganman 3-4 yil oldin. Oldingi yil bunaqasi emas, boshqachasini tayyorlardim. Bu yil mana o'sha 3-4 yil oldin tayyorlab mana. Bismillah rahmon rahim. Bir qoshiq to'la-to'la 2 qoshiq. Mana 3 qoshig'i solamiz. Hozir tuzini ko'ring, munis qoldi. Ko'ramiz, tuzi kam bo'lsa solamiz buni ham. Yaxshi bo'lsa solmaymiz. Aralashtirib yuboramiz salpa. Ha deb aralashtiraversangiz, mana balgarlar terilar ajralib ketadi o'zidan. Shuning uchun iloji bo'lsa shu kamroq qarab-qarab. Kuymasa bo'ldi, tegmasa bo'ldi.
Kareyle tayyor bu kol. Çıralıyligim. Jandoğum kamga o'xshayapti. Jandoğum kamga o'xshayapti, lekin mana shu bo'lgani yaxshi. Bir yili tayyorlaganimda bilmasdan ko'proq sovarimni, mana rangi bor-u, rangi qumkuy bo'lib ketdi. Seldirni ham, jandoğu ham ishlatganingizda qarab ishlatinglar, kamroq-kamroq joy ko'p solmanglar. Rangi ko'karib, xunik bo'lib ketadi chirig'ingizlar. Bismillahirrahmanirrahim. Mana qaraydi, yog'lar ustiga chiqdi, bu pishdi degani. Ko'p qaynatgandan foyda yo'q buni. Eziladi. Mana qaraylar. Mana chesnoylarni qaraylar, oppoq bo'lib turibdi hali. Hozir buni bonkaga solgandan keyin yopamiz-u ko'rpa bilan. O'shanda ham sterilizatsiya bo'ladi. Mana qaraylar, chesnoklarni qanaqa mana nog'arlar hammasi. Mana jandovlari ham ja o'lib ketgani xunikda mana. Уже bu o'tdi ham hisob, даже 5-10 minut o'tdi ham. Solamiz, bonkaga solaman endi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qaynatgan joylardan olib solaverasizlar. Bismillah. O'choqda tez tayyor bo'ladi. Bonkaga solamiz, yog'li joylaridan aralashtirib. Ana qachir oydimi. Lamonga pripravam tayyor bo'ldi. 8 ta 1 litrlikdan mana bitta 700 gramlikda chiqdi. Nimalar qildik endi bunga? Hosilaga yetib beraman. Yog'i soldim, yarim litr yog'i solib, piyozni, sabzini qovurdim. Jami 15 minut ketdi ikkalasini qovurishga. Keyin qizil bolgarskiy soldimda 5 minut 10 minut uzog'ida qovurdim. Billa uchalasini. Keyin ustidan pomidorni soldim. 3 kg misirpkadan chiqazilgan 10 minut qaynaganidan keyin jandovni seldirib soldim. Ular 10 minut qaynagandan keyin chesnok tuzi soldimda 5-10 minut qaynatdim. Endi hisoblanglar. Jami shu bo'lsa ketgan vaqt bir 50 minutda tayyor bo'ldi. Undan ko'pga o'tkazmanglar, o'tib ketmasin. Mana shunday yaxshi chiqadi. Nimam ichidagilar ezilmasdan tri-tri tursa yaxshi-da. Mana. Shuning uchun iloji boricha ja ko'p qaynatishga harakat qilmanglar. Mana hozir tayyor bo'ldi. Endi buni yaxshilab o'rab qo'yaman. Shu o'raganini o'zida ham sterilizatsiya bo'ladi. Janduvi, seldirri bor ekanda ko'p sovarmanglar. Mana mana shu suvi bor, tinniq suv ko'karib xunik bo'lib ketadi. Shuning uchun hamma narsa me'yorda solinglar. Janduvi masligi aytaman hozir. Bog'lari hozir har xilda janduvi. Shuning uchun men 350 gram janduv soldim. Rasam chiroyli yaxshi chiqdi. Eng ko'pida 400 gram solinglar. Mana shu masalliq. Undan ko'p solmanglar. Mana mana shu bo'ladi. Seldiringni ham ikkita bog' solinglar. Anaqa orqa tarafini solmayman desanglar, tepasini 3 bog' solinglar. Lepestoklarini solaman desanglar, bagini. Mana chiroyli chiqdi, mashalloh. Ranglari ham chiroyli. Mana tepasini ham ko'rsataman. Chiroyli rossana. Ranglar juda ham chiroyli, hidlari ham chiroyli. Mashalloh, ko'z tegmasin. Hammangizga sog' salomatlik tilayman. Kanalimga a'zo bo'lmagan bo'lsanglar a'zo bo'linglar. Like bosishni unutmanglar. Iltimos, rahmat oldindan. Kommentariyalar yozinglar, bir-ikkita chiroyli savollaringiz bo'lsa beringlar. Jon dilimdan ham javob beraman. Hammangizga sog'-salomatlik tilayman. Uyingizga tinchlik, xotirjamlik ato etsin Allohim. Hammamizni Xudoim hidoyat yo'liga boshlasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.